turish man tushunmayman ashula aytish kerak u yerdagi odamlar sandan nimadir olishi kerak yurak orqali jonli ijro fonogramma haqida gapiribdi o'zi voобsщe bu fonogramma degan narsani mutlaqo yig'ishtirish kerak o'zi a hukumat bu bilan shug'ullanishi kerak uyalmaysizlarmi sizni duelga chaqirmoqchiman qo'shiq aytilishi bo'yicha to'g'ri mani ustozimsiz konsert tashkilotchilari murojaat qiladi bizarga что konsert qilish masalasida va so'rashadi endi qancha bo'ladi bu buyoq' там biz ham aytamiz shuncha a keyin o'zaro kelishib ishlashimiz uchun kerak bo'lgan holatlarni tushuntiramiz deymiz ya'ni jonli ishlaymiz ozgina murakkabroq endi ba'zilar endi aytadida endi bunaqa ko'p bo'lgandan keyin уже gapirishga odam majbur bo'ladi aka fonogramma bo'lsa ham arzonroq qilsa bo'lmaydi man tushunmadim bu nima maniotchilikki bu musiqa bu aka qanaqa fonogramma bo'lishi mumkin yo konsert oldingda mingta odam besh yuzta odam o'tirsa yo besh mingta yo ellik mingta odam o'tirsa san qanaqa bunga fonograma aytasan qaysi yuz bilan vashe o'zi bunga mutlaqo o'zi qanaqa qilib odam vijdoni qabul qilishi mumkin chiqib diskka qo'yib og'zingni qimirlatib turish man tushunmayman ashula aytish kerak u yerdagi odamlar sandan nimadir olishi kerak yurak orqali o'zi voобsще bu fonogramma degan narsani mutlaqo yig'ishtirish kerak o'zi vashe hukumat bu bilan shug'ullanishi kerak uyalmayslarmi assalomu alaykum hurmatli muxlislar mana hozir man yo'lda ketayotib jahongir otajonov ustozimizni videolarini postini ko'rib qoldim shu jonli ijro fonogramma haqida gapiribdi juda to'g'ri gapirgansiz ustoz gap yo'q umuman man qarshi emasman bu narsaga lekin man anchadan beri ko'nglimga tuyib yurgan narsa bor sizni duelga chaqirmoqchiman qo'shiq aytilishi bo'yicha to'g'ri mani ustozimsiz va imkoniyatlaringiz ham katta lekin hammani ham o'zini kuchli tarafi bo'ladi shunga aziz muxlislar mana shu videoni aynan jahongir otajonovga ustozimga tashlab qo'yasizlar man sizni hurmat qilaman lekin bu degani siz bilan aytisholmaydi degani emas ustoz lюбой joyda inshaalloh konsertmi boshqa to'ymi birga tushib qolsak man siz bilan albatta jonli jijro kuylashaman ustoz omadingizni bersin mana shu videoni tarqatinglar ustozga tashanglar